Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 28 aprel, haftani dushanba kuni, 2025-yil Qo'qon bozoridan ko'rsatyapmiz. Futbolka shortiklar ekan. Nechi pul dedingiz? 15 ming so'mdan ekan. Размер i qanaqa buni? 3 yoshgacha. Necha yoshdan? Standart. 3 yoshga tushaveradi. Xo'p. Shortikcha nechi puldan? 5,5 ming. Shortikcha 5,5 ming. U ham, bu ham bir xilmi narxi? Yo, Ikkitalik размер. Ha, размер ikkitalik, a? Narxi bir xil. Material xb. Buniki Ликра. Ликра ekan. Xo'p, bu ko'ylakcha 10 ming so'm ekan, shu tepapasi. Yaxshi. Nomeringiz bormi? Xo'p, nomeringiz nechi? 90lik 304 20 74. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa, shu akaga telefon qilaverasizlar. Hammasi пачка sotiladi, donaga yo'q. Пачка da nechtadan? To'rttadan.